Ko'kragingni ushlasam bo'ladimi? Nima? Bu faqat bilish uchun. O'zingni bos, o'zingni bos. Har doimdek tut. Manimcha yo'q demasang kerak. Nimalar deb tushunyapman? Albatta. Xohlaganingizni mani ushuring. Xo'sh, bu nima degani? Agar men 18 plus ishi qila olishimcha, tushunish mumkinki, bu Yggdrasilga o'xshamayapti. Va bu hatto yengida MMORPG emas. Agarda bu dunyo nimadurdan haqiqatga aylandi. Ha, yetadi, bosh og'rig'i. NPC bilan kirishganda ularning haqiqiyligi va hidlari bunaqa holatda ishlab chiqaruvchilar bunaqa qo'shimchalarni qo'shmagandi. Necha soatdan beri ushyapman ularni. Albatta, o'zi.